Original mexanik seriali "Garaj afsonalari" taqdim etadi. Qani, akalar, orqaga ozgina siljib yuboramiz. Yana 3 kishi sigadi. Bo'ldi, yopildi. Ketdik, gazini bosamiz. Damasboy, yo'rilib ketasan-ku, insof qil. Temirnam joni bor. Chol daming nol. Men o'zbekning jipiman. Menga hech narsa qilmaydi. Vroom! Ana kartoni ketdik. Pishiq moshinaman. Soqqa qilyapman. Chiqib oldim. Endi pastga maza qilib tushamiz. Ya nimaga buncha tezlashib ketyapti? Sekinroq. Tormoz, tormoz ishla. Nega sekinlashmayapman? Qochinglar! Tormoz uzildi! Voy piyozlar, bunlar. Nexia togam haq ekanlar. Ochkozlik oqibati shu ekan. Insofni unutmang.